Bunaqa ham ko'p gapirasam, og'zing og'rib ketmaydimi? Aslo, umuman og'rimaydi. Ha, nima qildi? Kulib, xursand bo'lib yursang, bilasan-ku xarakterimni. O'zing ham aytgan, har doim inson jiddiy bo'lib yurmaydi-ku, to'g'rimi? Undan ko'ra hayotga bir marta kelamiz, kulib, gaplashib, dillashib, dardlashib yashashga nima yetsin, to'g'rimi? To'g'rimi aytgan? To'g'ri. Qanaqa yashashni bilasan, dugonajon? Bilasan-ku, xarakterimni. Menga og'ir bosuv bo'lib yurish umuman yoqmaydi. Tasavvur ham qila olmayman. Senga rosa havas qilaman. Uydagilaringchi, uni indashmaydimi? Indashadi. Bir gapirishadi, ikki gapirishadi. Esligidan chiqib ketadim. Mana dadamni bilasan, do'konlari bor. Har kuni do'kondalar. Oyim ham ularga qarashadilar. Shunaqa qilib erkin qushman. Mazza. Hech kim buyruq bermaydi. Nasihat qilmaydi. Ha, nimasini aytasan? Ertalabdan kechgacha nasihat, nasihat. Ayniqsa oyimchi boshimni og'ritvoradilar. Mayli, o'ylama shularni. Hali nasihat ham qilmay qo'yishadi, maslahat ham bermay qo'yishadi. Hali yaxshi kunlarimiz oldinda. Bugun dars bo'lmagani zo'r bo'ldi-ya. Mazza qildim-da. Nimasi zo'r bo'ldim? Masalan, menga yoqmadi. Nimaga unaqa deysan? Sinoshlar bilan mazza qilib, g'ibbat qilib o'tirdik. Ana, senga shunisi yoqmagan. Ustoz kelmaganlar yoqmagan senga. Ha, to'g'ri. Lekin bilasanmi? Keyingi yil maktabni bitiramiz, institutga topshiramiz. Uning uchun hozirdan tayyorlanishimiz kerak. Vaqtimiz bekorga ketdi-ku mana bugun, dugonajon. Qo'y shu mavzuni. Oliygoh bu men uchun emas. Men maktabni bitirib oliygohga kirish niyatim yo'q. Umuman nima keragi bor? Aytgan, shuncha yil o'qidim. O'zi bir marta yashasam, qolgan umrimni ham o'qish bilan o'tkazamanmi? Hech qachon. Zilola, maktab bitirib nima qilmoqchisan unda? Hali bir yil bor-ku, bir gap bo'lar, qo'y. Maslahat berib, nasihat qilurmagin. Bir yil oldinda mazza qilib o'qib, gulishib, g'ibbatlashib yurishga nima yetsin? Sen gapimni boshqa joyga burmagin. Anu bola olib borib qo'yaman deganda nima bormading? Qaysi bola? Azizni-da, oshiqu beqaror azizni. U bizni maktabimizda o'qimaydi. Xo'p, bizani maktabimizda o'ralashib yuradi, hammani asabiga tegib. Nimaga yomon tarafini o'ylaysan? U bola seni chin dildan yaxshi ko'radi. Shuning uchun seni oldinga har kuni ko'rgani kelyapti. Shundoq bolaya, mashinasi bor, puli bor. Yetmaganiga qaddi qomati kelishgan, chiroyli bola. Shundoq bola gapirib tursa-yu, sen noz qilasan. Dugonajon, bo'ldi qilgan asabimni buzishni boshlayapsan. Birinchidan, insonni tashqi ko'rinishiga qarab baho berish kerak emas. Bilmadim, meni fikrim boshqacha. Lekin senga dugonalik maslahatimni beraman. Shu bola bilan munosabat qilishni o'ylab ko'rgin. Bo'ldi qil Zilola. Qara, vaqt ham allamahal bo'lib qoldi. Yur, tezroq yur, ketdik. Mayli, mayli. Xo'sh, darslar qalay bo'ldi? Yaxshi, rahmat oya. Bu yil endi darslaringga jiddiyroq qaraysan deb o'ylayman. Ko'proq o'zingiz ustingizda shug'ullanib, darslarga katta e'tibor berish kerak. Institutga kirasan, agar esingda bo'lsa. Xo'p bo'ladi. Xo'pmi? O'tgan yildagi vaqtingizni bekor ko'chama-ko'cha o'tkazmang. Anu bekorchi dugoningiz bor edi-ku, nima edi ismi? Zilolami? Ha, o'sha Zilola. O'sha bilan bekorchilikda qancha vaqtingni yo'qotding? Bir og'iz gapimga quloq solmading. Bu yil endi bunaqa narsa ketmaydi. O'zing ustingda shug'ullanasan, institutga kirasan. Men hech narsani bilmayman. Tushundingmi? Oyi, biz yomon ish qilmayapmiz-ku. Farqi yo'q. Yomon ish qilayotganing yo'q, to'g'ri. Lekin kelajagingni o'ylashing kerak. Kichkina bolamassan endi. Dadayni-ku bilasan, umuman vaqtlari yo'q, ishdan beri kelmaydilar. Shuning uchun yaxshilab mas'uliyatni his qilganda, o'zingni ustingda ishla. Ha, aytgancha, darsingni qilib bo'lganingdan keyin do'konga chiqib kelgin. Ertaga opang keladi, narsa olib kelib qo'yarsan. Keyin mana bu uylarni ham bir qarab yig'ishtirib qo'ying, xo'pmi qizim? Opam ham hech uyda o'tirmas ekanlar. Nima?
Yo, hiç nima. Hozir darslarimni qabulib, do'konga chiqib kelaman, keyin uylarni ham tozalab qo'yaman, oyi. Xuddi shundan bo'lsin. Qanarlimi? Bola qoling qizim. Ushda o'tirsalar bo'lmaydimi? Zaynab. Yaxshi misiz? Tushunmadim. Siz bizim mahallada nima qilyapsiz? To'g'risi men o'zi hammani ham mahallasiga borurmasdim. Xo'p, men nima qilishim kerak? Har kuni maktabingiz yo'lida sizni ko'rardim. Bugun dam olish kuni bo'lganiga sog'inganimdan mahallangizgacha keldim. Nimalar deyapsiz? Keting. Hozir meni mahallamda gap so'z qilasiz. Keting. Voy. Namuncha qo'rqasiz? Men sizni uyingizgacha kuzatib qo'ymoqchi edim. Shart emas, o'zim yetib olaman, rahmat. Voy. Zaynab? Keting. O Zaynab. Keyincha. Keyin nima bo'ldi, taqo? Keyin nima bo'lardi? Men ketdim. Ketdim. Siz shunda bolaya. Zilola, nima deyapsan? U bolani o'ssang, nimasi yo'qdi? Men senga oldingi kalam etdim. Tashqi ko'rinishiga qarab baho bermagin deb. Tashqi ko'rinish deysan-u? Xo'p, senga tashqi ko'rinishi yoqmasa, mashinasi yoqmasa, puli yoqmasa, qani etchi, o'zi senga qanaqa bola yoqadi? O'zingni o'zing tushunasan, o'rta? Zilola, bo'ldiki, bu mavzu haqida gaplashmaylik, jonimga tegib ketdi. Ko'chada u, uyda sen. O'ylab ko'rsang bo'lardi, shunda bolaya. To'xtab tur. Yana bitta zo'r gap bor. Parallel sinfdoshimiz Laylo bor-ku. Xo'sh. O'shaning tug'ilgan kuni bo'ladi ekan. Tug'ilgan kunini nishonlab berarmish. Boramizmi? Maza qilib kelardik-da. Bilmadim. Agar kechqurun bo'lsa, bora olmasligim aniq. Nimaga unaqa deysan? Tug'ilgan kunini nishonlayotgan ekan, uyda nishonlar ekan aytgancha, kafeda emas, qorong'iga qolsagan vaqtda boraveramiz uyda-ku. Zilosh, uydagilarim bilasan-ku. Voy to't qorishadi. Dadam ruxsat berishlari mumkin. Lekin oyim ruxsat berishlari biroz qiyin-da. Oying, oying. Nimadir qilib ruxsat olamiz, hadib muammo ko'rmaylu. Amallaymiz, nimadir iloj topamiz. Men borman-ku, boramiz. Tug'ilgan kunga masa qilib o'ynab kelamiz. Agar iloji bo'lganda allaqachon ko'ndirib bo'lgan bo'lardim, Zilola. Va ilojini qilamiz, ko'ndiramiz, hech xotirimi. Ha, mayli, ko'ramiz. Bosh og'rib ketdi, o'qurib. Xo'sh. Nimalar bilan bandsizlar? Shu, biroz suhbatlashdik. Dars qilyapmiz. Zilola, kech bo'lib qoldi. Uydagilaring xavotir olmaydimi? Hali unchalik kech bo'lmadi-ku. Xavotir olishmaydi, uydagilarga tayinlab Zaynab bilan birga dars qilamiz deb kelganman. Umuman xavotir olishmaydi. Yaxshi. Mayli, unda bekorchi gaplarni sotib o'tirmasdan darsinglarni qilinglar. Bilə dərs qısa yaxşıdır. Özləşdirməm yaxşı olardı. Yaxşı. Məndən ölçü. Mana qara. Gördünmü? Nə baxılıyapsan qızım? Şu aşxana işləri ilə dedəcəm. Ha, yaxşı. Senga
bir yangiligim bor. Xo'p, qanaqa? O'qishga tayyorlanishing uchun bir yaxshi kursni gaplashib qo'ydim. O'qituvchilar ham yaxshi, bilimli. Agar astoydil tayyorlansang, albatta o'qishga kirasan, qizim. Rahmat, dedajon. Qizim, sen mana pullarni olganda o'zingga yangi kiyimlar sotib ol. Endi yangi o'qish joyiga yangi kiyimlar bilan borgin deyman-da, qizim. Rahmat, dedajon. Marzamaydi. Tushunarli. Eshitdim, eshitdim. Shu qizingizni juda erkalatib yormayapsizmi, dadasi? Ha, o'zim qizim, erkalatsam nima qildi? Yaxshi, o'zingizning qizingiz, lekin bunaqa katta pulni qo'liga berish noto'g'ri deb bilaman. Endi o'rtoqlar yangi kiyim kiyganda, bu ham kiysin deyman-da, oysa. Yaxshi. Lekin shu pulni mani qo'limga bersangiz, men borib o'zim olib beraman bozor. Bo'pti, bo'pti. Hozir. Nech pul berdingiz? Voy, o'zi arzimagan pul. Voy, nima qilasiz shuncha pulni uni qo'liga berib qo'yib? Menga bersiz, men o'zim olib beraman. A nima qilib bersam, o'zimni qizimga berdim-ku. Taltayib ketadi. Shundoq ham menga hozir quloq solmay qo'ygan umuman. Nima kerak bor? Bilganingni qara. Alo, eshitaman. Alo, Zaynab xon? Kim bu? Uzr, tanimadim. Nahotki men tanimadingiz-a? Yo'q, tanimadim. Kimsiz? O'sha sizning ishqingizda ado bo'lgan bir bechora aziz bo'laman. Tushunmadim. Siz mening telefon raqamimni qayerdan oldingiz? Endi izlagan imkon topar deyishadi-da. Yaxshi qiz. Zaynab. Keling ertaga ko'rishaylik. To'g'risi sizda ko'nglim bor. Men ham ortingizdan yuraverib sarson bo'lib ketdim-ku. Menga boshqa qo'ng'iroq qilmay, tushundingizmi? Zaynab, mani yomon niyatim yo'q. Rostini aytsam, sizni chindan ham sevaman. Sizda ko'nglim bor. Meni bu umuman qiziqtirmaydi. Men sizga boshqa manga qo'ng'iroq qilmayman dedim. Zaynab qo'ymish. Zilola. Keling, keling, dugonajon. Bormisiz? Bizni taraflagan qadam ranjida qilar ekansiz-da. Nima bo'ldi? Tinchlikmi? Tinchlik emas, tinchlik emas, Zilola. Voy, nima bo'ldi? Gapir. Sen berdingmi? Nimani berishim kerak? Sen berdingmi? Nimani? Tushuntirib gapir. Haligi Azizga telefon raqamini sen berdingmi, deyapman? Ha. Shunaqa demaysanmi, dugonajon? Ha, men berdim. Qali, SMS yozyaptimi? Yoqmayaptimi u bola senga? Nimadir bo'ldimi? Bu nima qilganing? Men seni yaqin do'konam deb yuribman. Sen bo'lsa, ko'chadagi notanish yigitlarga raqamini tarqatib yuribsan-a? Shunga shunchami? Ko'chadagi bola emas, yaxshi bola. U seni juda ham yaxshi ko'radi. Shuning uchun raqamingni berdim. Shunga asabiylash kerakmi? Yaxshi bola-ku, qaragin, mashinasi bor, chiroyli. Seni baxtingni o'yladim, dugonajon. Baxt? Qanaqa baxt? Bo'ldi, bo'ldi, Zaynab, bo'ldi. O'zingga ke, o'zingga ke. Bo'ldi, kechir, mendan o'tdi, boshqa unaqa qilmayman. Agar yana kimdir seni yaxshi ko'rib qolib, raqamingni mendan so'rasa, sen bilan maslahatlashib, keyin ish tutaman. Xo'p. Kechiroq bo'ldi. Agar o'sha bola senga yoqqan bo'lsa, o'zing turmushga chiqqin, xo'p? Voy, dugonajon, oshirib yubording. Mana, ko'rvasanmi, tinmay qo'ng'iroq qilyapti. Ana yaxshi ko'rgani uchun qilyapti. Ey, bor. Ichida jon, jonde, ustida baqlajon. Yo'q, xudo.
Ben senge yok dedim. Bormaysan. Oyi, her sefer şuna haklas. Bir marta endi ruhsat bering. Menam yosh bolamasmi? Oy, yosh bolamasmisan? Menga qara, kechasi kim tug'ilgan kun qiladi? O'sha qizingning ota-onasi bormi o'zi, yo'qmi? Oyi. Nima oyi? Men senga aytdim, bormaysan. Agar kunduz kuni bo'lsa o'ylab ko'rardim. Senga javob yo'q bo'lmasam. Sizni hech tushuna olmayman. Nima gap? Nima gap? Nima bo'ldi o'zi? Tinchlikmi o'zi? Hech ona bola kelisha olmaysanlar, ey. Nima bo'ldi o'zi? Dada, oyim tug'ilgan kunga borishimga ruxsat bermayapti. Nega? Hamma dugonalarim borishadi, lekin men har doimgidagi uyda o'tirib bormayman. Tug'ilgan kun kechasi ekan dadasi. Yo'q dedim. Ahmida, yosh bola emas, baribir qizim. Voy. Men nima deyapman boydan beri, siz nima deyapsiz? Ana men qitta, borsa, ozgina o'tirib yaylab keladi. Qiz bolalarsaga kechasi nima kerak bor ko'chada yurib, ha? Bormaysan. E, borsa boraversin, faqat etilgan soatdan kechga qolma qizim, xo'p? Xo'p bo'ladi. Xo'p, rahmat. Men bu uyda kimman, men tushunmadim. Nima vahima qilasan? Mana qo'shnimiz uyga chiqadi-ku. Ana men bitta-ku. Yo'q, kechasi boradi. Xo'p, vahima qilma. Sayoq yurganni tayoq yeydi kechasi. O'zim olib kelaman kechga qolsa. Bo'ldi, vahima qilma, amirasi. O'zichi, men bu uyda hech kim bo'lmay qopman. Hammasini o'zingiz hal qilib qo'yurar ekansiz. Rahmat sizga. Voy-voy, voy-voy. Qizim, yaxshimisan? Yaxshi, oyijon, o'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Xo'jayining, qaynining, qaynotangidagilar hamma yaxshi. Xudoga shukr, yaxshi. Sizga salom aytvarishdi, oyijon. Salomat bo'lsin. Bolalaringni nima olib kelmading? Qaynanam aytdilar-da, nima qilas ovora bo'lib, bolalar bilan yurasizmi ko'chada qiynalib, undan ko'rib qolsin dedilar. O'shancha qoldirib kelardim, oyijon. Ha, mayli, yaxshi qilibsan. O'sha uydagilar nima desa aytganini qilgin. Ha, oyi, Zaynab yaxshimi? Qani, nimalar qilyapti o'zi? Yaxshi, yuribdi. O'qishga ketgan. Imtihonlarga tayyorlanyapti. Shu oyijon, men ham qaynasinglim o'qishga tayyorgarlik ko'rayotgan ekan. Zaynab borayotgan o'qishga u ham bor yurgan ekan. O'sha kuni menga bir gap aytdi. Eshitib juda ham xafa bo'ldim. Nima dedi? Zaynab bir yigitni mashinasiga o'tirib ketayotganini ko'rib qopti oyijon. Tushunmadim. Zaynab bir yigitni mashinasida? Ha. Aniqmi? Aniq Zaynab, so'radim. Qaynasinglim u yigitni yaxshi tanirkan. Ismini nima dedi? Azizmi? Xullas, shunaqa dedi shekilli, lekin yaxshi yigitmas ekan. Zaynabni tarbiyasiga sal jiddiyroq yondashish kerak shekilli. Jiddiyroq yondashyapman. Men bu yerdan tarbiya qilsam, u yerdan badangiz erkalatib o'tiribdilar. Shayton qiz, o'zim ham hayron bo'luvdim, nima gap ekan? Nimaga bu bunaqa har kuni tug'ilgan kunga boradi? Yo tug'ilgan kun, yo dars qilgani ketyapman deydi. Bu o'rtoqlari ham har kun tug'ilaverar ekan-da deb o'ylovdim. Aslida mana gap qayerda ekan? Mayli oyijon, siqilmang. Balkim tushunmovchilik bo'lgandir. Hali Zaynab bilan o'zim ham bir yotoq bilan gaplashib ko'raman. Mana endi bildim buni kechirishlarini sababini. Hali shoshmay tursin. Menga qara. Sen ham opasisan. Xo'p oyijon. Bunda qo'ng'iroq qilib oldinga olib gapir. Xo'p oyijon, bir bugun gaplashib ko'raman, kesin. Qani nechada kelar ekan? Hali shu ham bormidi meni boshimda. O'zi sezib yuruvdim. O'zi tug'ilgan kun zo'r bo'ladi, lekin bu safargi tug'ilgan kunda rassa ham maza qildim. Ha, gapirma. Bu safarga tug'ilgan kun juda ajoyib va qiziqarli bo'ldi. To'g'rimi, Zilola? Ayniqsa Zilolani o'rtadan chiqmasdan o'ynaganichi. Rahmat. Nima qilibdi o'ynasam? Tug'ilgan kun bitta bo'lsa, maza qilib o'ynadim-da. To'g'rimi? Bu hayotga o'zi bir marta kelamiz. Lekin shunday ham og'ir bosib bo'lib yashab o'tib ketmaymiz-ku. Gapni ham olasan, Zilosh. Faylasuf bo'lib ketingni. Raqqosa deya qoling. Menimcha men otgan hayotimda raqqosa bo'lganman. Raqqosa bo'lganda ham eng zo'r raqqosa bo'lganman. Faqat o'zim esla olmayman. Voy, bo'ldimi? Uyga qaytyapmizmi? Ha, bo'ldi. Rostdan ham, Zaynab, balkim yana ozgina aylanarmiz. To'ppa to'g'ri etas, hali erta-ku. Balkim muzqaymoqqa borarmiz. Kech bo'lib ketdi. Zo'r taklif bo'ldi deb. Mazaqib o'ynagandan keyin muzqaymoq yeyishga nima yetsin?
Hozmatni zo'r joyi bilan o'sha yerga boraman sizlar. Xo'p, rahmat, zo'r bo'ldi. Oyi, nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Qayerda yuribsan siz shu paytgacha? Ha? Nechida kelgin degandim senga? Sendan so'rayapman, soatga qara deymi? Nechigacha ruxsat bergandik senga? Ana darvozani tagida o'tirib sarg'ayib ketdim-ku. Sendan so'rayapman. Kut meni de. Men sizga kuting dedimmi? Kirib dam olurmaysizmi, oyi? Nima qildi? O'rtoqlarim bilan mazza qilib o'yin kulgu qildik. Vaqt ham allamahal bo'lib qolganini sezmay qopman. Nima? Hamma o'rtoqlarim o'yin kulgu qiladi, men esa bir o'zim turib ketamanmi? Hey, boshqalar bilan nima ishim bor mana? A boshqalar tomdan tashlasa, sen ham tashlaysanmi? Kallang bormi o'zi? Oyi, nimalar deyapsiz? Qanaqa boshqalar? Qanaqa tom? Sizni tushunib bo'lmayapti. Ha, tushunmay qoldingmi endi? Bir pasta katta bo'lib qolding-da, tushunmaydigan bo'lib. Tiling chiqib qopti, gap qaytaradigan bo'lib. Oyi, men charchadim, kirib dam olmoqchiman. To'xta. Ana mashinadagi yigit kim edi? Hmm? Zilola, dugonam, yaxshi taniysiz-ku? Yigitni so'rayapman. Rulda o'tirgan kim edi? Oddiy taksi oyi. Sen hozir meni mazax qilyapsanmi? Ha? Yo, oyingni ko'zi ko'r deb o'ylayapsanmi? Kim edi o'sha yigit? Gapirdi-da. Oyi, men yosh bola emasmi? Hali yosh bola emasmisan? Shunaqami hali? Bundan keyin hech qayerga chiqmaysan. Shundaymi? Agar ostona xatlab qadam qo'ygin, oyog'ingni urib sindiraman. Eshitdingmi? Oyi. O'chir ovozingni. Oyi, men sizga yosh bola emasman-ku. Gap qaytarma dedim. Dadamdan ruxsat oldim. Xo'p, dadang ruxsat bergan bo'lsa, kechasigacha yurgan, soat 12 birgacha deb ruxsat berganmidi? A? Nechigacha ruxsat bergan edik? Sizlarga aytmasdan ketganimni urishsangiz ham maylinidi. Lekin dadamning xabarlari bor edi-ku, oyi. Bo'ldi, o'chir, gap qaytarma. Dadangni menga pesh qilmagin. Kechgacha yurishingni hech kim kechirmaydi. Hal dadang kelsin, gapirib beraman. Qiz boqmayman. Mushuk boqqanim yaxshi edi. Oyi! Bo'ldi, hal. Hey, tinchlikmi? Nima janjal? Nima gap o'zi? Qizingiz ko'chalarda yurib, mana hozir kirib keldi. O'tir bundoq. O'tir. Bafurja gapir, nima bo'ldi? Ruxsat berishga berdingiz-u, lekin nimaga aytilgan vaqtda kelmading? Deb ursam gapimga quloq solmayapti. Bitta gapimga 10 ta gap qaytaryapti qizingiz. Shunaqami qizim? Unaqamas dada. Oyinga gap qaytaryapsanmi? Unaqamas dada, savol beryaptilar, men javob beryapman. Lekin bular vohima qilib tashadilar. To'g'ri, o'rtoqlarim bilan gaplashib o'tirdik, mazza qilib o'yin kulgu qildik, lekin kech bo'lib ketganini sezmay qopman. Bo'ldi. Urushmanglar. Boshqa qaytarilmasin. Qani? Onangdan uzr so'ra. Xo'p. Oyi, kechiring. Kechirmayman. Gap tamom va salom. Bundan keyin ko'chaga chiqmaysan, ostona qatlab. Tushundingmi gapimni? Dada, ko'rdingizmi? Kechirim so'rasam ham janjal qilyaptilar. Hozir oying jahli chiqqan. Ertaga alohida bir kechirim so'rab qo'ysam, tushundingmi? Xo'p, bo'ladi dada. Yana bir gap. Keyingi safar yana kech qoladigan bo'lsang, meni ham jahlim chiqishi mumkin. Endi bardamingni ol. Xo'p, bo'ladi. Yaxshi dam olinglar. Bu qizingiz bugun kechirim so'raydi, ertaga yana bilganidan qolmaydi. Xuddi shu ishini qilaveradi. Yana qancha asablarim ketishi kerak-a? Alo, Zilola, qalaysan? Yaxshimisan, Zaynab? Nimaga telefon qilsam ko'tarmaysan? Voy, uzr, eshitmay qolmandi. Nima, biror muammo bormi? Haligi, bilasanmi? Aziz mani kechki ovqatga kafega taklif qilgandi. Zo'r-ku, buni nimasi yomon? Shuni ham o'ylab o'tiribsanmi? Borib, mazza qilib o'tirib kelmaysanmi? Shunday-ku-ya,
Lekin uydagilarga nima deyman? Esingdami yaqinda tug'ilgan kundan kech qaytganimizda oyim bilan tortishib qolgan edik. Haligacha menga qovotim shu qilib, chal qilib yuribdilar. Buni ustiga azizam, agar kelmasang, sendan xafa bo'laman deb shart qo'ydi. Zilola bilan dars qilamiz degin. Biznikiga kelgin. Kafega borishingga o'zimni ko'ylaklarimdan birortasini berib turaman. Keyin tayyorlanib ketaverasan. Shuna qilsammikin? Ruxsat berisharmikin? Dadamku qayerga so'rasam ruxsat beradilar. Lekin oyim rozi bo'lishlari biroz qiyinda. Voy, unda dadangki erkalanib so'ra. Ruxsat beradilar. Dadang bilan yaxshi chiqishasan-ku. Ha, to'g'ri. Lekin ketayotganimni onam ko'radilar-ku. Kech bo'lganda qayerga ketyapsan deb urush bersalachi, uyda o'tirasan desalachi. Ruxsat berishadi. Senga oying doim imtihonlarga tayinlan, oliygohga kirishga tayinlan dedilar, to'g'rimi? O'qishga tayyorlangan ketyapman desang, hech qachon yo'q demaydilar. Sen birinchi dadangdan ruxsat so'ragin. Xo'p desalar, oying yo'q fursatni tanlaginda tezda biznikiga kel. Shunda oying ham janjal qilishga ulgurmay qoladilar. Biznikiga kelgach, tayyorlanib ketaverasan. Aziz biznikidan olib ketadi. Qani, kech bo'lursin-chi. O'ylab ko'raman, xo'p do'konachon. Ha, xo'p bo'pti. Xo'p, yaxshi o'tir. Assalomu alaykum dadajon. Yaxshi o'tiribsanmi qizim? Rahmat. Qizim, gapimga quloq sol. Onangga qattiq gapirma. Gap qaytarma. Uni ranjitib qo'yibsan. Nima bo'lganda ham oying. Seni bir parcha go'shtligingdan parvarishlab katta qilgan. Dada, o'zlari-ku ha deb urishuradilar. Ha, ona bo'lgandan keyin urishadi-da, bolam. Qaysi ona bolasini yomon bo'lsin deydi. Yaxshi bo'lsin deb urishadi. Xullas, qizim. Onangni ranjitma. Kelishdikmi? Xo'p, bo'ladi. Dada, siz dunyodagi eng yaxshi dadasiz. Agar meni yaxshi ko'rsang, oyingni xafa qilmaysan. Kelishdikmi? Xo'p, bo'ladi. Bo'pti. Qizingiz hali ham kelmadi. Vaqt tanlamaqal bo'ldi. Nimaga ruxsat berdingiz-a? O'sha darsni menga qarang, uyda qilsa bo'larmidi? Nimaga yana o'sha dugonasiniki ruxsat berasiz? Voy baraka topkur. Voya qizing bilan gaplashdim. Bo'ldi, boshqa seni ranjitmaydi. Mana u dugonasi bor-u, Dildoramidi, Zilolamidi, o'sha bilan billa hozir. Rossa erkalatyapsiz-da, gapim umuman o'tkaza olmayapman men bu qizga. Bu yerdan bunaqa gapirasiz-da, o'zingiz javob berib olasiz. Ha, boya gaplashdim dedim-ku. Yana nima qilishim kerak? Oldingizga olib bafurjay qilib gaplashing. Quloqiga gap kirsin. Mana bir tinga olmay qo'ygan qizingiz. Keladi vaqli. Vaqli kelamanda va'da qilgandi. Keladi hozir. Ha, ishoning va'dasiga. U qizingiz rosa ayyor, aldab ketib mana ketib qoldi. Hali qachon keladi ko'ramiz. Ko'rasan, mana hozir keladi. Ey, sizga gapirganda foydasi yo'q o'zi. Ey. O'qish ham belga deyapti. Uf. Qachon tugaydi bu mashmashalar? Kelmadimi? Kelmadi hali.
Vaqt allama xil bo'lib qoldi. Haligacha yo'q. Bo'pti, vaqma qilma. Dars qilib o'tirgandir. Yo'q, o'sha darsini uyda qilsa bo'lardi. Nimaga ruxsat berdingiz o'zi? Qani qo'ng'iroqchi? Qildim, hozirgina qildim. Yana qil. O'ldiradi bu qizingiz meni. Asablarim tamam bo'ldi. Menga ber. Ko'tarmayapti. Ko'tarmayapti. Bo'pti. O'zim qo'shnilar uyiga chiqib olib kelaman qizingni o'sha. Soatni qaradingizmi? 12 bo'lyapti. Ko'rdim. Men ham boraman siz bilan. Aziz aka, tezroq uyga borishim kerak. Uydagilarga Zilolanikida dars tayyorlaymiz, tez qaytaman degan edim. Uni ustiga Zilolani uyga kirib kiyimlarimni ham almashtirishim kerak. Bo'ldi Zaynabim, hozir 5 minut yetkazib boraman, bo'ladimi? 5 minut hozir. Xavotirman. Aziz aka, juda ham tezlashib ketdik. Iltimos sekinroq hayding, ichgansiz. Ehtiyot bo'ling. Kechadan beri ko'zini ochmaydi. Qizim. Qizim. Ko'zingni ochgin. Zaynab. Mani qo'rqitib ekan. Ko'zingni och qizim. Zaynab. Zaynab. Dadasi o'ziga keldi. Qizim. Yaxshimsan? Zaynab. Oye. Menga nima bo'ldi? Qo'llarim, yuzlarim og'rib ketyapti. Avtohalokatga uchrading qizim. Yonimdagi bola yaxshimi? Nogiron bo'lib qoldi. Lekin Xudoga shukr, sen sog' qolding. Xudo sen qaytarib berdi bizga. Nega? Nima bo'ldi u bolaga, oyi? Dada? Yo'lda. Avto halokatga uchrabsizlar qizim. Haligi bola qattiq jarohat oldi. Doktorlarning aytishicha nogiron bo'lib qolishi mumkin ekan. Hammasi meni deb bo'ldi. Men tezlikni oshir deb aytgandim. Men shoshiltirgan edim. Hammasiga men aybdor. Dada, oyi, sizlarni ham aldagan edim. Gapingizga quloq solmadim. O'z bilganimdan qolmadim. Meni kechiringlar, iltimos. Oyi, men endi nima qilaman? Vijdon azobida qanday qilib yashayman? Meni deb. Bitta bola nogiron bo'lib qoldi. Agar sizlarga quloq solib aytganinglarni qilganim deydi. Bunday ishlar bo'lmagan bo'lardi. Oya. Sizni ko'p xafa qilganim uchun. Gapingizni ikki qilganim uchun. Dada. Siz ishonchingizni oqlay olmaganim uchun. Yuzinglarni yerga qaratib qo'yganim uchun iltimos meni kechiringlar.
yoshlik qildim. Oxirini o'ylamadim. Meni kechiringlar, iltimos. Bo'ldi qizim. Hadeb o'zingni ayblayverma. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hali u bola ham oyoqqa turib ketadi. Muhimi xatolaringni tushunib yetding. Aybingga iqror bo'lding qizim. Xudo xolasa uyigitam sog'ayib ketadi. Bunaqa o'zingni qiynama qizim. Biz o'sha yigit uchun duo qilamiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Meni kechiringlar. Yig'lamas. Bo'ldi, sizni. Yig'lama qizim. Hammasi yaxshi bo'ladi, siqilma.